E, tog'a, ustani qarindoshlar topib zo'r qildingiz lekin. Ming marta begona yaxshi edi. E, yanga, hozir bir gap kelyapti, begonani oldida aytolmayman-da. Hozir begonani ishlating, 2 barobar pulinglar ishladi. E, qarindosh baribir qarindoshda da. Ya, ya, ishlaydi. Yer begonaninkida ishlaymiz. Topsin usta. O'zing san e'tibor qilma yangangni gapiga, san aralashma akalashiga. Mana qarajan, uyda chotki remont qil, tamom. Xo'p. Bo'pti, avans bering tog'a. I, hali hech ish qilmasdan avans. E, manga emas, manga emas. Mana uni olasi kasal nima dori dedi? Spesnaz tros degan dori olishimiz kerak ha. Ukol ham olish kerak hali uni. E, shu avans chiqarganni otasiga avans berish kerak. To'g'ri aytyapsan. Jo'ra, ha, onang rostdan kasalmi? Jinnimisan yetimman-ku. Yo, yetimmi bu? A, dori nomini tushunmadingmi, tupoy? Bu jiyan. Bu nima qilyapsan-la? Qo'shni jalba qilib yotibdi. Uyiga suv toshib yuborgansan. E, u tog'a bizdan emas, yomg'ir pomg'ir yoqqan bo'lsa chakka o'tganda. E, qanaqa yomg'ir yoz oyida? Jinnimisiz? Tinchlikmi? Sen qo'tin nima qilib yuribsan? Cho'milib chiqdim. Suvni qayerga to'kding? Ichkaridagi teshikka-da. Ana, qarindoshda ishlash oqibati mana shunaqa bo'ladi. E, yanga. E, bir gap kelyapti. Aytolmayman-da shuncha odamni oldida. Tog'a, avans berib turing bizga. Yana nimaga avans? E, xayrli yo'lga ehson qilmoqchimiz. Qanaqa ehson qiladi bu tentak? Mana kecha tushida qo'rqibdi. Kim kirdi tushingga? Ajina kirdi. Ko'rinishi qanaqa edi? Mana shu yangangga o'xshaydi. Shu kopiyami? Kopiya. E, ozgina ishlamasdan avans so'raydi. Hech ish qilgani yo'q, qanaqa avans beradi? Shot qara qimmatligini. Aka, shotni to'lamasa nima bo'ladi hozir? Men bilaman nima bo'lishini. Nima bo'ladi? Bo'ladi-da, e, tog'amga telefon qilay, avans bor-ku. Tog'a tunda ayt. Allo, jiyan. Tog'a bir qiynalgan oila bor edi, shunga yetmayotganda avansdan pul berib tura olmaysizmi? Yana avansmi? Baloni o'qi avans. Ana shunga aytadi-da, o'zingniki o'zagingni kesadi deb. Men sizga 100 marta aytdim. Ana Tavrabdan uy olaylik, tayyor remontlari bilan, kadastri ham tayyor. Pul yo'qdimi? Boshlang'ich to'lovini to'laysiz. Keyin qolganini taqsim to'lov tizimida 10 yilda bo'lib-bo'lib to'layverasiz. Tayyor remontlar bilan kirib bemalol yashayveramiz. Zo'r-ku. Ha, zo'r. Mana unaqa tentaklarga asabiylashib yotmaymiz. Tong tong. Jiyan, kim bular? Kulibdi ballar. Ehsonlik klubini tashkil qilganmiz tog'ajon. O'sha klubni ballari. Shu klubni rivojlantirmoqchimiz, turbalar qo'yib, shunga avans berib tura olmaysizmi hozir? Mana avans. Biz Tavrabdan uy oldik. Turing qol. Enamni ham bobomni ham mana shu yalmog'iz o'ldirgan tog'a. Sinfdoshingiz Nargizaga uylansangiz bo'lmasmidi? Har kuni sizni so'raydi. Har kuni boryapsiz как mikrorayonga uyiga. Bo'ldi, oilasi buzildi. O'lsin, o'lsin.